Assalomu alaykum, Yoqubbek obunachilari. Qalaysizlar, yaxshimisizlar, tan jonlaringiz sog'mi? O'tgan safar o'rnatgan ishlarimizni bugun noshi koronalarini o'rnatib berdik. Yurib baho berishingiz mumkin. Klassik uslubunda bo'ldi noshiklari. Oddiy skromli ko'rinadi. Ko'rishlaringiz mumkin, baho bir ishlanishlari sup-silliq. Besh eshigimizdan oshiq korona o'rnatdik. Degan bergan aynan o'rnatdik hisobi. Yaxshi, rahmat ina. Doim shu ishlaringiz omad, ajoyib, ajoyib bo'pti. Yoqdimi, ko'nglingizdagidek bo'libmi yo kam-ustki bo'lsa ayting, to'g'rilab boramiz agarda. Ajoyib, hammasi yaxshi. Xalqimizga tavsiya etasizmi? Xalqimizga tavsiya etasizmi? Xalqimizga shu bolani mehnatini qadrlab, loyiqlarni bosib, bina shunday deb zakaz beraverasizlar, yaxshi ishlatibdi. Rahmat. Hammasi o'rnida ajoyib, chiroyli bo'ldi. Ajoyib bo'ldi. Agar zakaz bersangizlar, telefon nomerlari bor, yozib, telefon urib, loyiq bosib turinglar, qo'llab-quvvatlab. Rahmat, ag'asam to'ylar ochib bering. Xudoning topganlaringiz yaxshi kunlar. Yana kuzatib borishda davom eting. Xudo xohlasa Shovot bo'ylab hali safarimiz tugagani yo'q. Yana ustanovkada yerlarimiz bor. Xudo xohlasa ko'rsatib, videolarni joylab boramiz. Sizlardan bir dona like, bir podpiska tashlab, bizani qo'llab-quvvatlashda davom eting. Menga e'tibor uchun katta rahmat. Sog' salomat bo'linglar.